Menga bir qiz yoqadi. Tushunarli. Lekin uni sevishdan to'xtagim kelyapti. Nega? Sen unga sevgi izhor qildingmi? Yo'q, Hali aytmasdan turib uni tashlab ketmoqchimisan? uni sevgan yigiti bor. То, что забыто навсегда, сегодня вспомнится. Sen yoqtirgan qiz demak allaqachon band. Успокоишься. U senga judayam yoqarmidi? Уснешь вместе. Demak, u judayam chiroyli qiz bo'lsa kerak. Senga yoqibdimi? U rostdan juda chiroyli. Ha, juda ham chiroyli. Didimni bilasan-ku. Uni yigiti bo'lmasdan avval sevishingni aytishing kerak edi. Seningcha, u men bilan uchrashuvga rozilik beradimi? Endi o'tgan narsani gapirishni nima foydasi bor? Baribir u seniki bo'lmaydi. Shuning uchun men senga yana bir marta, yo'q. Nima istasang buyurtma qil. Xonim, bizga yana ikkitadan olib keling. Rostdan ham kallasiga yetib borish qiyin.